Muhojirlar uchun yangi yotoqxona ochilish arafasida. U hali ishga tushmay turib, mehmonlar kelib yashashni boshlashdi. Nima uchun? Metrobexonada yashardik. Biz tanishlar ishtirok etdik, ishlab yangi ochildi, dokument qilib beradi deb, dokument qilib bergan uchun bizga qulaylik uchun ketdik. Amazon ham dokument qilib beradi. Hamma sharoiti bor. O'zi ko'proq hujjat uchun kelgan bo'lsalaring kerak. Ham hujjati, ham arzonligi, ham yangi ochilgan uslubiyasi ham yangi. Bizga ham bu xabarni muxlislarimiz bepul registratsiya qiladigan joy tariqasida ma'lum qilishdi. Yotoqxona ma'muriyati bilan bog'lanib, ular o'zbekistonliklarni qabul qilishga tayyorligini bildik. Axir Moskvada o'zbeklarga joy berishga rozi bo'lgan yotoqxonani topish amri mahol. Muhojirlar orasida yotoqxona va registratsiya uchun talab kattaligini bilaman. Uncha qimmat bo'lmagan, yashash uchun qulayliklari bor yotoqxona tashkil qilishni maqsad qildik. Shu bois, eskiroq bo'lsa ham 2 qavatli binoni ijaraga olib, ta'mirlashga kirishdik. Dekabrning boshida bir necha xonalar, oshxona, yuvinish xonalari tayyor bo'ldi. Binoni zarur maishiy texnikalar bilan jihozlab, ilk mehmonlarimizni qabul qilishni boshladik, deydi rossiyalik tadbirkor Artyom Slashev. Yotoqxonani aylanib chiqdik. Oddiygina, ammo issiq va ozoda. Xonalarga 2 qavatli yog'och kravatlar, kiyim shkaflari joylashtirilgan. Har 2 qavatda ham bepul internet bor, ammo yashash uchun zarur sharoitlar hali to'laligicha yaratilmagan. Xonalarda ustalar ishlayapti, ta'mirlash ishlari hali davom etyapti. Yotoqxona hali to'la ishga tushmagan, biroq muhojirlar kelib joylashmoqda. Ularga turar joy va shart-sharoitdan ko'ra hujjat masalasi muhimroq. Taxta kravatlar anchagina baqvat. Yotoqxonada anchadan beri turasizlarmi? 2 oydan beri turamiz. Yanvardan ishga tushdi deyishdi, demak sizlar dekabrlardan kelgansizlar. Sharoitlar qanaqa? Sharoit birinchi, ikkinchi dars hammasi yaxshi. Tepada ham, pastda ham bor. Wi-Fi bor, hammasi normal. Yangi chiqqan toza, hamma sovg'alari bor. Hozir taqqoslaganda, misol uchun, kvartiradan sizlarga arzon tushyaptimi yoki uncha emasmi? Konechno arzon tushyapti. Arzon, sharoiti normalni, hammasi bor. Bizga yotoqxona egasi shunaqa ma'lumot berdi. Kim mana shu yotoqxonada yashasa, registratsiyasi bepul qilib beriladi. Rostmikan shu? Rost, to'g'ri. Registratsiya bepul. Kim yashasa, shu yerda qilib beriladi. Necha oyga qilib berishdi? Manikini 3 oyga qilib berishdi. 3 oydan keyin yana qilib beramiz deb deyishdi. Demak, shu yerda yashayapsiz bu yog'iga. Mana bu yerda oshxonadan chiqishda dazmol, kir quritish moslamalari muhojirlar uchun deyarli mana shunday hozircha yo'lga qo'yilgan. Endigina ochildik. Yaqinda televizorlar o'rnatamiz. Yotoqxona ishga tushganidan keyin ham oliy darajada bo'lmasligi mumkin. Ammo qurilish joylarida yoki rezina uylarda yashashdan ko'ra yaxshi deb o'ylaymiz, deydi yotoqxona egasi.